필요없어. Siz ve bizdik aciz ve günahkar bendelerinin acizane dualarının şerafetinden Allah subhanahu ve ta'ala başımızga günahlarımızga kaffarat bo'lguvchi bu balolarni ko'tarishligiga sababchi bo'lgan bo'lsin. Alloh subhanahu va taolo biz ojiz bandalarga bu kunlarni nima uchun berdi? Bu kunlarni sinov uchun berdi. Bu kunlarni o'ziga yo'liqishimizdan oldin bir tadabbur, bir tafakkur, bir o'ylab olishligimiz uchun sinov qildi. Haq subhanahu va taolo bu dunyoni faqatgina nima uchun yaratdi? Sinov uchun yaratdi. Sinov qanday bo'ladi? Sinov bu narsani bugun qurbon qiladi. Eid qurbon kuni qurbon so'zini oladigan bo'lsa, arab tilida qoraba yaqinu qurbana, ya'ni yaqinlashish qanday ma'noda? Biz bir amalimizni qilib Alloh taologa o'zimizni yaqinligimizni izhor qilamiz. O'sha yaqinlik amalimiz nima? Bir jonliqni ma'lum bir kunda, ma'lum bir soatda so'yib, Alloh taologa uni bahsida qilamiz. Lekin o'sha qurbonligimizdan Alloh taologa na qoni yetiboradi, na joni yetiboradi, na uni tirnog'i, na sochi, hech narsasi yetmaydi. Faqatgina bizni Alloh taologa bandalik bo'lgan amalimizni nimasini qilaveradi? Savobi yetaveradi. Va o'sha qilingan qurbonligimiz bizga qiyomat kunida sirot ko'prigida bizga markab bo'ladi. Agariki o'sha amal xolisan lillahi ta'ala Alloh subhanahu va taoloni o'zigagina bo'lgan bo'lsa, bu hayotdagi sizni amallaringiz ham oldin mana shu amalim menga bir yaxshilikni, g'oliblikni olib kelsa, men albatta buning evaziga Robbi ham taologa bir yaxshilikni niyat qildim. Va o'sha amalni hech kimga bildirmadim. Faqatgina Alloh subhanahu va taoloni o'zigagina qildim. Va o'shani qilishlikda juda ham xotirjamlik bilan qildim. Uni o'ng qo'lingiz qiling, o'ng qo'lingiz bilsin qilgan amalingizni. Lekin chap qo'lingiz bilmasin. Mana shu amallarni qilishlikdan oldin mana bu ulug' bayramimizda musofirchilikda turibsizlar. Qurbonlikni niyat qilyapsizlar bitta. Uni so'ydiryapsizlar. Uni tarqattiryapsizlar. Va mana shu joydan ham Alloh taoloni unutmasdan ibodatiga bel mahkam, belni mahkam bog'lab turibsizlar. Alloh subhanahu va taolo bu amallaringizdan uzr rozi bo'lsin. Bu amallar الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول.
Аллаху акбар. Самиа Аллаху лиман хамида. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Алхамду лиллахи раббил аалямин. Ар-рахмани ар-рахим, малики йаумиддин. Ийяка на'буду ва ийяка настаин. Ихдинас сиратал мустаким. Сиратал ладзина ан'амта алейхим, гайрил магдуби алейхим ва лад-далли. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر Аллаху акбар. Самиа Аллаху лиман хамида. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Аллаху акбар.
اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. إلهك أكبر ونجارا bu ulu ayyam kunlarda, bu ulu daqiqalarda, bu ulu soniyalarda, ey mukarram bo'lgan kunlarda senga ojizona gunohkorona qilgan qullarimizni duo dargohingda duoda bardavom bo'lib turibmiz. Ilohim pok parvardigoro, senga ayta oladigan va ayta olmaydigan, aytadigan va aytishlik esimizdan chiqqan barcha barcha yaxshiliklarni o'zingdan so'raymiz. Allohim pok parvardigoro, sendan barcha yomonliklardan panoh so'raymiz. Allohim pok parvardigoro, bu ulug' kunlarni sharofatindan boshimizda sinovli bo'lib turgan bu daqlaringni bizlarni gunohlarimizga kafforat qilgan holda tezroq boshlarimizga aritishligingdan nasib ro'za etgin. Allohim pok parvardigoro, bu holi hayotimiz uchun insonlik maishatimiz uchun bu joyda jam bo'lib turibmiz. Ilohim pok parvardigoro, bu niyatlarimizni xolis o'zing uchun bo'lmoqligimizni nasib ro'za etgin. Bu yerdagi aka-ukalarimizga o'zing g'alabani yor aylagin. Ilohim pok parvardigoro, ularni qo'llaridan ko'tarib qo'ygin. Ilohim pok parvardigoro, ularni dillariga, ruhlariga shunday bir shodlikni nasib qilginki, bu shodlik kelasiga olimpiadalargacha davom etsin. Allohim pok parvardigoro, bularni ortidan barcha yurtdoshlarimiz, otalarimiz, onalarimiz, yurtboshimiz, barcha mo'min musulmonlar yorug' yuz bilan kelishligini kutib turibdilar. Allohim pok parvardigoro, shuncha millatni oldida yuzlarini yorug' qilgin. Allohim pok parvardigoro, bularni ustozlarini, ota-onalarini, duolarini olib, xalqimizni roziligini olib yuradigan insonlardan bo'lishligini nasib ro'zi etgin. Allohim pok parvardigoro, barchalarimizni qalbimizdan kibrni olib tashlagin. Allohim pok parvardigoro, doimo o'zingga ibodat qiladigan, o'zingga husuda yuradigan mo'min bandalardan bo'lmoqligimizni nasib ro'zi etgin. Allohim pok parvardigoro, ikki dunyo baxt saodatiga erishtirgin. Robbana atina fid dunya hasanatan va fil oxirati hasanatan va qina azobannar. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في دار المرمز مبارك.